Hamma mahsulotlarimdan yetarli darajada. Mana. И mana bu anaqa matchani so'rayotganlar, matchalarimiz ham hammasi sotildi. Ertaga pochtaga chiqaramiz. Dag'adan ham sotildi. Shunaqa ulgurganlar ulgurib oldi скидка da, mazza qilib olib olishdi. Вообще 60 ming, ani o'zimga 75 ming atrofida kirib kelgandi matcha, турецкий, rosa zo'r matcha edi. Men 60 mingdan sotib yubordim, barakasini bersin. Biz уже bularni pulini chiqarib bo'lganimiz hisobiga arzonroqga qilib berib yubordim. Mana bu narsani ham o'zi arzonroqga qilib beryapman qizlar, 160 mingdan, chunki qo'limda to'rtta donagina qolgan. Bittasi 50 размер ga to'g'ri keladi, qolgan hammasi 54, 56, 58, 60 размер larni qolgan. Mana shuni 160 mingdan. Bundan ham ulgurib olinglar qizlar, to'rttagina qolgan o'zi. Shunaqa kimgadir kerak bo'lsa, bu operatsiyadan keyin ham taqsa bo'ladi, fitneslarga ham taqib chiqsa bo'ladi. Zo'r лосина. Bularimiz o'zi tegi 180 mingdan sotilgan, 160 mingdan berilyapti. Sababi o'sha o'zini ichki narxida. А так Instagram bo'yicha buni aynan siz bilasizmi, necha pulga topasiz? 320 ming atrofida ko'rdimmi, boshqa kanallarda ko'rganimda shunaqa atrofida ko'rdim. Ulgurib olishinglarni tavsiya qilaman. Haqiqatda zo'r narxlarda aynan mani kanalimdan topib olishinglar mumkin. Ulgurib olinglar.